Bonito Kids. Широкий ассортимент детской одежды. С Рафаэлло вы можете делать маленькие признания в любви каждый день. Ассаламу алейкум, турист уз курсатуунинг азиз мухлислари. Ассаламу алейкум, саёхат шунавандалари. Курсатуумизнинг навбатдаги сони яна эфирда. Ва биз кейинги манзилга етиб келдик. Бугун биз Грузиянинг гузал табиатига, ачоиб манзарасига эга бўлган Кутаиси шаҳри бўйлаб саёҳат қиламиз. Фирзахон, қадимий Кутаиси дейишни эсидан чиқариб қўйдингиз, чунки Кутаиси дунё миқёсидаги қадимий шаҳарлардан бири саналади. Ортимиздаги мана бу фаввордаги шакллар эса мана шу ердан Кутаисидан топилган археологик қазилмалар натижасида шундай шакллар пайдо бўлган. Бу демак эрамиздан аввал 3-асрда. Ҳа. Жуда ҳам қизиқ, кеттик. Фавора Калхида деб номланиб, у Кутаиси марказидаги Грузия мифологияларини ўзида акс этирган рамзий маънодаги афсоналар қиролиги ҳисобланади. Олтин мойна излаб Калхидага келган аргонавтлар ҳақида ҳикоя қилувчи Ясон ва аргонавтлар филмини кўпчилигингиз томоша қилгансиз албатта. Ўша афсонавий Калхида қадимий Грузия ҳудудида жойлашган ва антик даврнинг бой тарихи машҳур архитектор Давид Гогичиашвилини шунчалар илҳомландирадики, у мана шундай каскадли фавворани барпо этади. Фавворада бронза давриге оид 30 хил турдаги жонзотлар ҳайкаллари ўрнатилган. Улар гўзал ва бетакрор санъат асарларидир. Шуни алоҳида айтиб ўтиш керакки, сиз кўриб турган ҳайкаллар бугунги Грузия ҳудудидан топилган қадимий даврга оид бўлган ҳайкалларнинг нусхаси ҳисобланади. Асли эса, албатта давлат музейларида сақланади. Кўзни қувонтируvchi ajoyib favvora 2011-yili barpo etilgan. Фирузан, устунларини қаранг, чиройлигини. Ҳа, жуда ҳам эски эканлигини. Нима бўлганини биласизми шуни? Йўқ. Buni hozir sizga aytib qo'yaman. Buni sobiq ittifoq davrida Kutaisi futbol jamoasi juda ham kuchli bo'lgan ekan o'sha paytda va sobiq ittifoq chempionatida chempion bo'lgan ekan. Shularga atab mana 24 ta futbolistga 24 ta ustun va 2 ta kubok. Qoyil, ajoyib ma'lumotni yetkazdingiz. Bu ustunlar haqida eshitmagan ekanman. Xursand bo'ldingiz endi? Ancha izlanibsiz. Ancha vaqtimiz ketdik bola qani. Ketaversa shunaqa, to'g'rimi? Yaxshi kayfiyatda. Umuman olganda Kutaisida ko'plab qiziqarli, miflarga asoslangan tarixiy haykallarni uchratish mumkin. Kutaisi ilk bor eramizdan avvalgi 3-asrlardan boshlab tilga olina boshlangan. Va manbalarda yozilishicha, qadimda Kalkida qirolligining poytaxti bo'lgan. Shahar bo'ylab sayr qilar ekansiz, bu yerdagi osuda va sokin hayot sizni xayollar olamiga olib ketadi. Haqiqatan ham, Kutaisi Gruziyaning boshqa shaharlaridan shu jihati bilan ham farq qiladi. Butunlay boshqa bir muhit. Shahardagi go'zal obidalar, bir-birini takrorlamaydigan turli haykaltaroshlik san'at asarlari sizni o'ziga rom etadi. Ayniqsa mana bu haykal. Ko'rinishi juda ham qiziq. Siz ko'rib turgan ushbu haykal yilning 4 faslini aks ettiruvchi ramziy ma'nodagi kompozitsion qurilishga ega bo'lgan san'at asari. Uning oldidan shunchaki o'tib ketishning o'zi bo'lmadi. Shu bois uning jozibasini siz azizlarning e'tiboringizga havola etishga qaror qildik. Va albatta esdalik uchun suratga tushamiz. Zero har bir taassurotlarimizni suratlarga muhrlashimiz darkor. Vaqt kelib tomosha qilish va yodga olish uchun albatta. Azizlar, agar sezgan bo'lsangiz, Kutaisi ko'chalarida sayyohlar juda kam. Sababi bo'yi aytib o'tganimizdek, shaharda sokin hayot hukmron. Shunday bo'lsa-da tomosha qilishga arzigulik joylar talaygina. Gapingizga qo'shilaman. Bu yerga tashrif buyurib shunga amin bo'ldimki, Kutaisida haykaltaroshlik san'atiga ishtiyoq juda kuchli. Shuning uchun ham bo'lsa kerak, ko'plab haykaltaroshlar aynan mana shu shahardan yetishib chiqqan. Mana bu haykallar qadimda yashagan 4 opa-singillarga bag'ishlangan. Aytishlaricha ular juda ham shirin ovoz egalari bo'lishgan.
Ular kuylagan qo'shiqlar ko'pchilikning ko'nglidan joy olgan. Xuddi mendek. Ha, Feruzaxon. Shuning uchun ham ularning yonida suratga tushing. Ajabmas, vaqt kelib sizga ham haykal o'rnatishsa. Bo'lar ekan-u, odamga yoqadigan gaplarni ham gapirsiz. Adizaki sayohatimizning keyingi manziliga borish uchun tayyorgarlik ko'rgunicha men Kutaisida joylashgan sog'lomlashtirish markazini aylanib chiqmoqchiman. Chunki bunday joylarda sayr qilishning o'z yashti bor. Bir so'z bilan aytganda, bu yerdagi suvlar shifobaxsh ekanligi bilan muhim ahamiyatga ega. Shuningdek, sog'lomlashtirish markazidagi muolajalar inson terisi uchun kerakli ozuqa hisoblanadi. Yosh, go'zal va sog'lom ko'rinishni kim ham xohlamaydi deysiz? Buning uchun o'zingizga vaqt ajratib, mana shu yerga tashrif buyursangiz kifoya. Bu yerda minerallarga va madanli suvlarga boy bassanlar ham mavjud bo'lib, u inson organizmi uchun juda ham foydalidir. O'zingiz ko'rib turganingizdek, bu joyga tashrif buyuruvchilar uchun hamma sharoitlar yetarlicha. Suvlari toza va tiniq, hamda rohat baxsh hisoblanadi. Binoning ichki va tashqi tomoni arxitekturasi, dizayni zamonaviy shaklda bunyod etilgan. Endi esa men minerallarga boy bo'lgan suvdan foydalanib ko'rmoqchiman. Ana endi yuqorida aytib o'tganimizdek, Adizaka va ijodiy guruhimiz bilan birgalikda bizni o'ziga chorlayotgan mahobatli manzilimiz tomon yo'l olamiz. Sayohatimizni davom etamiz. Bizni oldinda ajoyib bir go'sha kutmoqda. Gruziyaning g'arbiy qismida, Kutaisidan 30 km masofada g'aroyib bir maskan joylashgan. Uni albatta tomosha qilish kerak. Sababi ko'plab sayyohlar bu joy haqida o'zlarining maqtovli mulohazalarini aytib o'tishgan. Sizlarga ham yoqishiga ishonchimiz komil. Bu manzilimiz yana bir qadimiy afsona bilan bog'liq va u go'zal tabiat bag'rida joylashgan. Feruza, keling. Azizlar, xavotir olmang. Sizning televizoringiz hech ham buzilgani yo'q, yo bolangiz pultni olib sekingina pauzaga bosgani yo'q. Shunchaki biz sizlarga ajoyib bir xush xabarni yetkazmoqchimiz. Qadrli do'stlar, ijodiy jamoamiz hamda Turist O'z sayyohlik agentligi bilan birgalikda ajoyib tanlovni e'lon qilamiz. Ha, azizlar, bu tanlovni e'lon etishdan va o'tkazishdan asosiy maqsadimiz eng e'tiborli va fidoiy muxlisimizni tanlash va taqdirlash. Buning uchun YouTube'dagi sahifamizga 28 mart kuni 18:00 da video savolni joylaymiz. Va birinchilardan bo'lib to'g'ri javobni bergan muxlisimizga Turist O'z kompaniyasi nomidan ajoyib bir sovg'a bor. Qaytarib o'taman, YouTube'dagi sahifamizda 28 mart 18:00 da. Endi esa ko'rsatuvimizni davom ettiramiz.
Aziz aka, qayerga kelayotganimizni bilasizmi? Adashmasam, biz Prometey g'orga keldik. Obbo! Hamma narsani bilasiz-a, bir safar bilmayman desiz, nima qiladi? Voy. Biladigan narsam bilaman deyman-da. Nima qildi? Sizga o'xshab Ko'sem serialini tomosha qilib o'tirganim yo'q, astoydil sayohatga tayyorlandim. Men ham tayyorlandim, faqat hammasi esimda qolmadi. Qiz bolaga yon bosishni ham bilmaysiz-a? Xo'p, xo'p, uzr, kechirasiz. Siz kimsiz? Bu yer qayer? Qayer kelib qoldik? Men odamda kim? Boringi. Sizga gapirib ham bo'lmaydi. Xo'p, to'g'rilisha. Biz qayer keldik? Nima uchun Prometey g'or deb atashadi bu yerni? Prometey yunon mifologiyasining personaji hisoblanib, u muqaddas olovni insonlarga bergani uchun Zevsning qahriga uchraydi va bilasizmi, Olimp ma'budlari uni aynan mana shu g'ordagi ustunlarning biriga zanjirband etishadi. 2010-yilda Gruziya hukumati mana shu g'orni Prometey g'ori deb nomlashni boshlaydi. Voy bu, rasa o'qigan ekanlar, qoyil. Rahmat. O, здравствуйте. Здравствуйте. Bular bizni g'or bo'ylab yo'l boshchimiz Beto. Beto, здравствуйте еще раз. Я Адис, это Фируза. Birgalikda hozir sayr etamiz. Marhamat. Ketdik. Prometey g'origa sayohat qilish uchun avval chipta sotib olish kerak. Chipta narxi 7 lari, talabalar uchun esa 50% chegirma bilan. Mana g'orga kirib ketdik. G'orning uzunligi o'zi 11 km ekan, lekin sayrbob joylar 1,5 km. 1000 metrni shunda piyoda o'tamiz. Undan keyingi masofani esa qayiqda o'tar ekanmiz. G'orning ichida juda ham ko'plab ko'llar hamda ariqlar bor ekan. Menimcha o'sha ko'llardan birida biz qayiqda suzsak kerak. G'orning ichiga kiravergan sari havoning harorati oshib boraveradi. Hozir adashmasam 14 gradus. Plus 14. Shuni ta'kidlab o'tishimiz kerakki, qayiqda suzib tomosha qilish uchun alohida 7 lari to'lanadi. Ba'zan esa suv ko'tarilib ketishi yoki ortiqcha pasayishi natijasida qayiqda suzishning imkoni bo'lmay qoladi. G'or bo'ylab sayr davomida baland pastliklardan iborat bo'lgan sayohatchilar uchun qilingan beton yo'lakni bosib o'tasiz. Bu yo'lakning uzunligi 1420 metr. Ekskursiya 1 soat atrofida davom etadi. Yuqoridan osilib turgan turli ko'rinishdagi stalaktitlar g'orga yanada chiroy berib turibdi. Bu yerda 6 tomosha maydonchasi bo'lib, har biri o'z nomiga ega. Prometey g'ori rang-barang chiroqlar bilan boyitilgan. Klassik musiqiy fon esa o'zgacha bir muhitni beradi. G'or juda ham ulkan va bir necha tonnellardan iborat bo'lib, har qanday sayyohni hayratlantira oladi. Chunki bu go'zal maskan inson qo'li bilan emas. Aksincha tabiatda ro'y beradigan tabiiy jarayonlar natijasida yuzaga kelgan. Gapingizga qo'shilaman. Rostdan ham juda ham ajoyib. Ona tabiat nimalarga qodir ekanligining bir isboti desak ham bo'ladi. Prometey g'ori xalqaro tabiatni qo'riqlash tashkiloti tomonidan tabiat yodgorligi sifatida qabul qilingan va tashkilot qarori bilan qo'riqlanib kelinmoqda. Bu g'or 1983-yili Geografiya instituti speleologlari tomonidan topilgan va g'orda ilmiy tadqiqotlar amalga oshirilgan, g'or to'laligicha o'rganilgan. Biz sizlarga yetkazayotgan ma'lumotlar ana shu tadqiqotlar natijasida izlanib o'rganilgan. Aytasizki, mana bu sumalaklarni ko'ryapsizmi? Ular stalaktitlar deb ataladi. Ular tog' jinslaridagi karbonat kalsiy erishi natijasida bir necha o'n, ba'zan esa bir necha yuz yillar davomida hosil bo'larkan. G'aroyib.
мана бу тепадаги, демак, у сталактит. Сталактиттан оқиятган карбонат кальций етарли миқдорда бўлса, даражаси ўша пастда мана кўриб туришингиздек, сталагмитлар пайдо бўлади. Улардан сталактиттан оқиятган томчиларда. Ха, биз мана бу ерда устунни ҳам кўришимиз мумкин. Энг қизиги пастдан ва тепадан тушаётган мана шу сталагмитлар билан сталагмитлар биргаликда туташиб, мана шу устун ҳосил бўлиб, бу устун сталагнатлар деб аталар экан. Демак, сталактит тепадан ўсаётгани сталагмит ва устун. Ҳамда устун бўлса, сталагнат. Сталагнат. Ва шуни ҳам айтиб ўтиш керакки, бу сумалаклар ҳар 1000 йилда ёки 100 000 йилда 1 сантиметрга ўсади. Қоил, ҳақиқатдан ҳам олам ажойиботларга бой. Фируза, мана шу ердан 120-125 миллион йил аввал сув ўтган экан, тўла ҳамма ёқ сув босган, айнан ҳозир кетаётган йўлимиз бу ўша сувни оқими бўйлаб кетяпмиз. А кейин сув қаққа чиқиб кетган, у ҳақида билмадисизми? Биласизми? Бу ҳақида ҳозир билиб оламан. Марҳамат. Орда олиб борилган 2 йиллик изланишлардан сўнг sayyohlar tashrif buyurishi uchun g'orni sayohat maskaniga aylantirish ishlari boshlanib ketgan. Va siz ko'rib turgan holga keltirilgan. Uni bezash ishlarini germaniyalik dizaynerlar olib borishgan. Dastlab g'orni Kumistave deb atashgan. 2010-yildan boshlab esa Prometey g'ori deb nomlangan. 2011-yil 26-may kuni g'or sayohatchilar uchun ochiq deb e'lon qilingan va tez orada mashhur bo'lib ketgan. Feruza? Bu o'sha nikoh o'qiydigan zalmi? Ha, xuddi o'zi, kelin-kuyovlar zali. Bu yerda hattoki sayyohlarimiz ham, ko'plab sayyohlar nikohdan o'tishar ekan. Juda ham qiziq. Shunday joyda-ya? Ha. Mana bu ko'rishingiz mumkin. Qizil stalaktit, ya'ni o'sha sumalakka ichida, endi albatta shu yerda ishlaydiganlar qizil chiroq qo'yib, ozgina soyalar bilan ishlashgan. Bu tomondan qarasa, qiz balani qiyofasi. Demak, chap tomondan esa yigitni. Qiz emas. Aslini olganda bu yerdagi g'or o'sha mifologik personaj, ya'ni Prometeyga umuman aloqasi yo'q. Bu shunchaki turistlarni, sayyohlarni jalb etish uchun qilingan marketing. Haqiqatan ham ajoyib g'or. Nahotki shunday go'zallikni ona tabiat yarata olsa-ya. Lekin bilasizmi? Bunaqa g'orlar ozgina kichik bo'lsa-da, O'zbekistonda juda ham ko'p. Ha, bilaman, Amir Temur g'ori. Voy, qoyilay. Bilarkanlar? Ha, bilaman. Gap bo'lishi mumkin. U yerda mana shunday stalaktitlar bilan stalagmitlarni ko'rish mumkin. Yaxshi, yaxshi. Tarix qancha o'qibsiz? Rus astoydil tayyorlandim. Endi geolog bo'lsangiz ham bo'ladi. G'or dengiz sathidan 80 metr pastlikda joylashgan. Uning eng baland joyi 21 metrni tashkil etadi. G'orda juda ham oson va yengil nafas olinadi. Sababi bu yer havosining 5dan 1 qismini toza kislorod tashkil etar ekan. Buni qarangki, aynan mana shu narsa astmaga chalingan insonlar uchun juda ham foydali ekan.
Kutaisidagi Prometey g'ori 1983 yilda olib borilgan ekspeditsiyalar natijasida topilgan. Mana ko'rishingiz mumkin, mana shu tunneldan yer yuzasidan 70 metr uzunlikda tunnel qazib, mana shu yerdan insonlar, demak, arxeologlar hamda geologlar chiqib ko'rib, mana shu yerni topishgan va o'tgan yili ma'lumotlarga qaraganda o'tgan yili bu yerda demak, 5 metr balandlikda suv oqqan. Hozir qatti. Hozir suv qayerga ketganini hech kim bilmaydi. Yaxshi ham hozir yo'q. Ketdik. Qo'rqinchli joy ekan lekin. So'nggi 6-chi tomosha maydonida esa g'or bo'ylab piyoda sayr o'z nihoyasiga yetadi. Undan so'ng esa qayiqda suzib sayohatingizni davom ettirishingiz mumkin. Piyoda yuradigan joylardan o'tdik. Endi esa qayiqda suzamiz. Ha. Biroz qo'rqinchli va vahimali. Qayiq qana qilib qayerdan kelar ekan endi? Suv tagidan chiqdi. Voy, voy. Здравствуйте. Здравствуйте. Qana qilib o'tamiz endi qayerga? Ha, taksimiz keldi. Hozir aylana qanday qilib endi aylanib oladi shunaqa tor joyda, ya? Voy, qarang. Shuni ham ilojini topishgan. Mohir, mohir. Qani, ketdik. Qayiqchi ekan bu. Xavfsizlik choralarini albatta ko'rishimiz kerak. Aha. Xo'sh. Demak, hozir 300-400 metr chamasi suzamiz. Mana bunday bosh kiyimlarini ham kiyib olish kerak. Ha, kiyib oling. Meni boshim toshdan. Sizga ham kerak, hamma kiyish kerak. Bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Juda kichkina sizning boshingizga ekan ma'lum. Bo'lda u bu anaqa sodir bo'lib qolsa, suzish kerak bo'lib qolsa qayiq buzilib. O'tib oldik. Bu yerda havo harorati sovuq ekan. Bu ancha sovuq ekan bu yoq. Menimcha o'sha sekin-sekin chiqish yo'liga chiqyapmiz-ku o'sha uchun. Sovuq. Yer osti suv yo'li bo'ylab sayr qilishning gashti o'zgacha. Mana devordagi narsalar ilonga o'xshar ekan. Haqiqatdan ham, yuqoridan tomayotgan tomchilar esa ajib ohang taratadi. Ko'z oldingizda ertaknamo olam jonlanadi. Sayr yakuniga qadar sizni hayrat tark etmaydi. Boshni ehtiyot qilamiz. Stalaktitlar bor ekan bu tomonda. Sekingina. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, unaqa deganim yo'q. O'tdikmi? O'tdik, o'tdik. 2 yil bo'ldi o'tganimizga. Oy. Qayiqda suzish yaxshi. G'orda suzish undan ham yaxshi. Talant yurganimiz esimga tushib ketdi. Faqat u g'or tepasi ochiq edi. Esingizdami o'zi ko'rib turardi? Esimda. O'sha yerda qo'shiq aytganingiz esingizdami? Ha. Bitta bo'lsa endi. Yana o'sha qo'shiq nima? Turistus. Yo'q, albatta boshqa. Turistus kursida uni an'analardan bo'lib qolgan. Mayli. Yana shu muhabbat haqida, maylimi? Shundoq bir qo'rqinchli joylarda muhabbat haqida aytsangiz menga yaxshiroq bo'ladi. Albatta, axir muhabbat bilan hayot go'zal. Boshlasin faqat. Borki hamma. Hozir o'tib olaylik. Bo'ldi, bo'ldi, o'tib oldik. Mayli. Menimcha hamma tomoshabinlar mana shu hozir aytib bermoqchi bo'lgan qo'shig'imizni eslashsa kerak va yaxshi ko'rishsa kerak. Sizga ham yoqadi degan umiddaman. Xo'sh.
o'xshasa huzur, o'xshamasa uzr. Mayli, mayli. Deysizda? Xo'p, xo'p. O'ylamay deymanu, o'ylamay bo'lmas. Boqsam sen tomon bir, bo'ylamay bo'lmas. Sen mening hammadan yashirgan sirim. Buxorda yashirgan. Mening ertagimsan, so'ylamay bo'lmas. Ketdi paydolmasam netaman. Qayoqqa ketaman hozir xordan? Keldi baytolmasam netaman. Seni osmonimga olib ketaman. Seni o'sha xorimga. Har doim xalaqit berishingiz kerak, a? Axir tomoshabinlaringiz maza qilishlari kerak. Mayli, yoqsiz kulyapsiz. Albatta yoqdi, albatta yoqdi. Menimcha tomoshabinlarga ham juda ham yoqdi. Lekin bilasiz, mana shu g'orda qo'shiq aytishim ananaga kirib qoldi. Shuncha yurib, mana bugun yana g'orda qo'shiq aytdim. Yo, albatta. Onda sonda g'orlarda aytib yuring. Boshqa payt faqat sahnada. Rahmat, rahmat, rahmat. Sizlar ham eshitdingiz bitta. Havaskor sifatida. Havaskor sifatida. Ha? G'orlar. G'orlar, bunchalik chiroyli g'orlar. Biz ketyapmiz. Buzmang. Ilhomim keldi yana. Durubi. Shunday paytda bir-bir durargansizda, hech bir ikki, bir uchga ham hech o'tmas ekan. Bu g'orlar, g'orlar. Ajoyib qoyildi g'orlar. Tilim aytmayapti. Tayyorlanib oling, tayyorlanib oling. Yo, bizda har doim improvizatsiya. Mayli, mayli, qiziq yo'q. Hammada bo'lib turadi, adas. Hech. Adashganim yo'q, o'z tilim shunaqa mani. Alloh, tashlaydi. G'orlardan ketyapmiz, tomchilar tushar. Biz qayiqda, ortimizda akamiz. Ikkita operator, biri Mirzokir, biri Zuhriddin. Ular bizni suratga olishar va biz hozir chiqib ketish yo'ldamiz. Ajoyib she'r bo'ldi. Alisher Uzoqovning Kundir Jaroqiy personajini she'rlaridan bo'ldi. Havas qilyapsiz shekilli. Albatta, havas etmasdan ilojim yo'q. O'zingizga taxallus topdingizmi? Taxallus. Ha? Adiz G'ori. Zo'r zo'r nom. Adiz G'ori. Mana, yorug'likka ham chiqdik va nihoyat. Manajlar. Qanday yaxshi, quyosh, toza havo. Xudoga shukrkim. Prometey g'oridan eson-omon chiqib oldik. Juda ham ajoyib, chiroyli sayohat bo'ldi. Bu olganda Kutaisi bo'ylab, uning shunday bir tarixiy yodgorliklar bo'ylab bo'lgan bu sayohatimiz juda ham chiroyli o'tdi. Ha, to'g'ri aytasiz. Azizlar, agar sizda mana shu go'zalliklarni ko'rish ishtiyoqi uyg'ongan bo'lsa, TuristUz kompaniyasi sizlarga o'z xizmatlarini taklif etadi. Aziz teletomoshabinlar, yo'limizda davom etamiz. Bilamizki, har bir xalqning o'z milliy urf-odatlari, an'analari, qadriyatlari bor. Shu bilan birga, o'ziga xos milliy san'at ham mavjud. Gruzin musiqasi va qo'shiqlari esa ko'pchilikning ko'nglidan joy olgani aniq. Chunki navosi va raqsining jozibasi beqiyos. Gruzin raqsi haqida avvalgi ko'rsatuvlarimizning birida to'xtalib o'tganmiz. Bugun esa ko'rsatuvimiz yakunida ijodiy guruhimiz bilan birgalikda go'zal tabiat qo'ynida lirik chekinish qilishga ahd qildik. Sizlarga manzur keladi degan umiddamiz. Bizdan uzoqlashmang. Firuzaxon, biz Gruziyadamiz, tabiat qo'ynida qalb qo'shiq istayapti. Ha, juda ham to'g'ri aytasiz. Aziz tomoshabinlar, aynan shuning uchun ham biz sizlarning e'tiboringizga Gruziya xalqining milliy san'atini ham namoyish etishni lozim topdik. Demak, azizlar, gruzincha qo'shiq. Marhamat. Saga osrom chavo to anaga zevi bochagedini. Sashi beri wino mazda, argi da vargaz bendiri. Mido mi guarsa ka urada, beri odi zato bini. Asi xa kore burin, kauzda main zavar kako bini. Asi xa kore burin, kauzda main zavar kako bini. Nonja gizaz mokle gabada, bau bade zik zesao. Tega xeni xe biztan, azta besan gazi zesao. Tega xeni xe biztan, azta besan gazi zesao.
Браво, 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 браво. Азиза кем хатта ўзларини тутиб тура олмадилар, қойил. Сиз ҳам қўшилиб кетдингизми? Албатта қўшилиб кетдим. Демак, санъатни кучи ҳам шунда. Ҳа, албатта. Санъатни ўша инсон тил билмаса-да, лекин қалб бир-бирини сезади. Айтишади-ку, ахир санъат жой танламайди, деб, тўғрими? Угу, албатта. Азизлар, сизлар ҳам дунё бўйлаб сайр қилинг. Чексиз таассуротларга эга бўлинг. Она табиат гўзалликидан завқ олинг. Zero, siz bunga arzisiz. Bizni kuzatishda davom eting. Turist u sizlarning e'tiboringizga bir-biridan g'aroyib maskanlarni havola etishda davom etadi. Keyingi ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha. Keyingi manzillarimizda ko'rishguncha. Omon bo'ling. Bonito Kids. Широкий ассортимент детской одежды. Турист УЗ! С Рафаэлло. Вы можете делать маленькие признания в любви каждый день.